Qashishini qo'lga olamiz, xodda. Да, конечно, но да. Bu e'lonni chiqarishimizdan maqsad odamlarni hojatini chiqarish. Odamlarni hojatini chiqaramiz deyapmiz. Kecha hafta dovdir telefon qilibdi. Hojatxonam chiqarib ber deyapti menga. Ro'yxat bilan tushuntiryapman. Uyiga borib urish, 50 dollar, qizni to'yini buzish, aroq ichida, 100 dollar, kuchugini oldida urish, 150 dollar, tayog'i berish, 200 dollar kuchukday tayoq yeb beramiz. Normal qilib. Pulni olib berish 50 ga 50, tushunyapsizlarmi? 200 dollar ham bo'ladimi? Murojaat uchun tel, yaxshisi o'zing kel. Заказ kelib. Jab, jab. Alo. Bo'ldi, boryapman. Qarang, qarang, qarang. Заказ ketdi.